Yoz mavsumida ob-havoning issiq kelishi natijasida chanqoq bosti ichimliklarning haddan ortiq ko'p iste'mol qilinishi, tayyorlangan oziq-ovqat mahsulotlarining buzilib qolishi ehtimoli yuqori. Ayniqsa veterinariya sanitariya ekspertizasi laboratoriyalarida tekshiruvlardan o'tmagan poliz mahsulotlarining iste'mol qilinishi o'tkir yuqumli oshqozon-ichak kasalliklarining kelib chiqishiga sabab bo'ladi. Oziq-ovqat mahsulotlaridan zaharlanish eng ko'p zaharlanish turidan hisoblanadi va buni deyarli barchamiz o'zimizda his qilib ko'rganmiz. Uning sababi organizmga sifatsiz ovqat mahsulotining tushishi, ya'ni bakterial infeksiyaning ko'payishidir. Yoz mavsumida oziq-ovqat mahsulotlarini sifatini nazorat qilish qiyin, ammo shunday bo'lsa-da, ba'zi qoidalarga amal qilinsa, kasallikning oldini olish mumkin bo'ladi. Muddat o'tgan, rangi, ko'rinishi, ta'mi o'zgarib, hidlangan mahsulotlar iste'molga yaroqsiz holatga keladi. Shuningdek, bir necha kun davomida turib qolgan va qayta isitilgan yeguliklarni ham iste'mol qilib bo'lmaydi. Statistik raqamlarga e'tibor beradigan bo'lsak, joriy yilni o'tgan davri mobaynida O'zbekiston Respublikasi hududida 36 ta holatda ommaviy ovqatdan zaharlanishlar qayd etilgan va shularda 176 ta odam jabr ko'rgan. Jabrlanganlarning 52 nafarini bolalar tashkil etayotgani hammamizni o'ylantiradigan bir jihat. Bolalarda ich ketish, qusish holatlari bo'ladi. Qusib, ich ketgandan keyin suzilishlanadi, tana harorati ko'tariladi, har xil varajala tutishi ehtimoli mavjud bo'ladi. Shuningdek, savdo obyektlarida oziq-ovqat mahsulotlari va salqin ichimliklarni noto'g'ri saqlanganligi sababli ham zaharlanish holatlari kuzatilmoqda. Havo haroratining odatdagidan ancha yuqori bo'lganligi sababli ko'chada ketayotib, qadoqlangan yoki qo'lbola tayyorlangan ichimliklarga murojaat qilamiz. Do'konlarda ko'rsangiz, ko'chaga o'sha har xil turdagi gazli, gazsiz qadoqlangan suvlarni quyosh nurida saqlayotganini ko'rishingiz mumkin. Mana shu holat ham suvni tarkibidagi moddalarni o'zgarishga, o'sha suv, bilasiz, ushbu suvlar baklashkalarda, yilin qadoqlarda bo'ladi. Quyosh nuri ostida formaldegid chiqarib, ushbu suv kimyoviy tarkibi o'zgarib, organizmga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin bo'ladi. Shifokorlar oziq-ovqat mahsulotlaridan zaharlanish holati gumon qilinganda, o'zboshimchalik bilan davolanishga urinish salbiy oqibatlarga olib kelish mumkinligini aytishmoqda. Odatda ovqatdan zaharlanish tashxisi qo'yilganda me'dani yuvish va ichaklarni tozalash choralari qo'llaniladi. Shuning uchun tadbirkorlardan so'ragan bo'lardim. Kunni issiq kunlarda tez buziluvchi mahsulotlarga saqlash qoidalariga rioya qilishlarini, poliz mahsulotlari, salqin ichimliklarni, barcha tez buziluvchi mahsulotlarni sovutgichlarda saqlashlarini so'rab qolgan bo'lardim. Mutaxassislar yoz mavsumida uy bekalaridan ovqatni faqatgina bir marta iste'mol qilishga yetarli qilib tayyorlashlari lozimligini aytishmoqda. Ro'zg'orda ishlatiladigan tez buziluvchi mahsulotlarni sovutgichda saqlash maqsadga muvofiqdir.